Javohir Abdullayev degan birodarimiz. Paypoqqa masx tortib o'qilgan namozni qayta o'qish kerakmi ustoz? Aytvoring, bir ikki marta shunday qilganman. Albatta, qayta o'qiladi. Paypoqqa masx tortib o'qilgan namoz namoz bo'lmaydi. Bu Hanafiy mazhabi, Shofiiy mazhabi, Malikiy mazhabi, Hambali mazhabining ittifoqi bilan. Birorta ulamo ruxsat bermagan. Birorta ulamo mana bugungi kiyib yurgan paypog'imizga masx tortib namoz o'qiganlikka hech kim ruxsat bermagan. Ruxsat berayotganlar Sodiq Samarqandiy birodarimiz qayerdan olib ruxsat beryapti? Tarjimadan ruxsat beryapti. Dalildan emas. Dalilga ergashaman degan gaplari da'vo, dalilga ergashmayaptilar. Dalilda Jawrabayn kelgan rivoyat, Huzayl ibn Shurahbilning rivoyati bu zaif. Boshqa ulamolar, boshqa muhaddislar bu hadisni munkar deyishgan. Ya'ni sahih hadislarga zid deyishgan. Huzayl ibn Shurahbilni o'zlarini munfarid deyishgan. Faqat shular aytgan bu gapni, boshqa odam aytmagan. Imom Muslim sahih to'plamning muallifi Imom Muslim ibn Hajjoj Naysaburiy rahimahulloh aytganlarki, biz deganlar oyatdagi yuv degan buyruqni Huzayl ibn Shurahbil va Abu Qaysga o'xshagan odamlarni gapiga almashtirmaymiz deganlar. Mana shu gapni yozib olinglar. Imom Muslim sahih to'plamni sohibi. Sahih Muslimni sohibi aytganlarki, oyati karimada oyoqni yuv degan buyruqni Huzayl ibn Shurahbil va Abu Qaysning gapiga almashtirmaymiz deganlar. Ya'ni buyruqni o'rniga bularning gapi o'tmaydi deganlar. Imom Muslim qanaqa odam? Sodiq Samarqandiydan milliontasini birlashtirsangiz, Imom Muslim chiqmaydi. Imom Muslim islom ummati tark qilmaydigan inson. Tark qila olmaydigan inson. Qayta o'qiysiz. Misrda bir ahli ilmdan bir odam kelib so'ragan. Paypoqqa masx tortsa bo'ladimi deganda yo'q degan. Va dalillarni aytgan. Keyin aytganki, u men degan 6 oydan yoki 1 yildan farazan. 1 yildan beri paypoqqa masx tortib namoz o'qiyman. Nima qilaman? Qayta o'qiyman deganda men senga dalilni aytdim degan. Qayta o'qiysan degan. Qaytarib o'qiysiz.